Hozir men sizga 60 soniya ichida sifatli logotip tayyorlashni o'rgatib qo'yaman. Undan oldin esa men Instagram sahifamga obuna bo'ling, chunki qaytib ko'rishmasligimiz mumkin. Birinchi bo'lib shu Freelogo Maker degan saytga kirib olamiz. Bu saytga kirib olganimizdan keyin kirganimizdan keyin kompaniyangizning nomini yozasiz, nashat bosganingizdan keyin misol uchun Coca-Cola bo'lsa, Prelogat bo'lsamiz, undan keyin Prelogat bosganimizdan keyin o'zingizga kerakli, ya'ni ish turingizga kerakli, ya'ni stiker tanlab olasiz. Misol uchun razрешение bo'lsangiz ham bo'ladi. Keyin esa o'zingizga kerakli rangni tanlab olasiz. Propustить bosasiz va o'zingizga kerakli, ya'ni shrift bo'limini tanlab olasiz. Generировать bosasiz. Undan keyin kutib turasiz. Ko'rib turganingizdek, xuddi shunaqa logotiplarni chiqarib beradi. Agar yoqmaydigan bo'lsa, yozuv turlari yoki rang turlari yoqmaydigan bo'lsa, tevadagi bo'limlardan birortasidan ya'ni o'zgartirishingiz mumkin. Смотри, другие varianti qilib o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Yana bitta narsani eslatib qo'yay, lekin bu sayt Photoshop va Adobe Illustrator'dagi logotip yasab bera olmaydi. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang.